Yevropaga birinchi marta sayohatga chiqish uchun eng zo'r taklif. Avstriya ulug'vor imperatorlar saroylari. Liechtenstein Yevropaning elita hayoti. Shveysariya yam-yashil tabiati-yu Alp tog'lari. Fransiya romantik Parij shahri. Men Islom-Bek Sam Travel komandamiz bilan birgalikda Yevropaga jamoaviy turlarni tashkil qilamiz. Aynan ushbu videoda men sizga to'liq turimiz bo'yicha ma'lumot berib o'taman. Biz sayohat qiladigan joylar yoki turimizning yuragi Yevropa tarixi. Har bitta inson Yevropaga sayohat qilarkan, muzey yoki saroylarga kirmasa, bu demak sayohat hisoblanmaydi. Shuning uchun biz Yevropaning ulug'vor fransuz qirollari yashagan Versal saroyini aylanamiz. Dunyoning eng katta san'at muzeylaridan biri Duvrga kirib, bahaybat rasmlarni va Mona Lisa opamizni tomosha qilib o'tamiz va Avstriya imperatorlari yashagan Schönbrunn saroyini aylanib, tarix haqida o'rganib, umumiy Yevropa bo'yicha tarixlarini ko'rib kelamiz. Reyn sharsharasi Yevropaning eng tekis sharsharalaridan biri. Reyn sharsharasiga birgalikda sayohat qilamiz. Reyn sharsharasi bo'ylab kruizlar amalga oshiramiz va ayniqsa sharsharani oldiga borganda juda ham ko'plab emotsiyalar chiqadi. Sharshara bizga urib turganda adrenalinlar oshib ketadi. Qiziq tomoni bu barcha yoshlik odamlarga to'g'ri keladi. Romantik Parij shahri. Ayolingiz bilan birgalikda kechki Eyfel minorasining yonish paytida birgalikda rasmlar tushish yoki Sena daryosi bo'ylab kruizlar amalga oshirish bu albatta romantik vibelardan birini beradi va fransuz madaniyati, kurasalarini tatib ko'rish bu boshqacha mavzu. Turimizning yuragi Lauterbrunnen vodiysi. Shveysariyaning eng mashhur tog'lar bilan o'ralgan qishloqchalardan biri Lauterbrunnenga sayohat qilamiz. Tog'larga kanatkalarda chiqamiz. Murin qishlog'idan haqiqiy Alp tog'larini, hattoki tepasida muzeylarni tomosha qila olamiz. Va pastga tushib, birgalikda daryolar orasida biz pikniklar qilamiz. Aynan o'zimizning qo'limizda steyklar pishirib beramiz va aynan ushbu joyda asablar tinchlanib, yanada yosharib kelamiz. Bizning qulaylik va afzalliklarimiz, o'zbek gid va yo'lboshchilari. To'liq sayohatimiz davomida o'zbek gidlarimiz boriladigan joylar haqida qiziqarli hikoyalar va ma'lumotlarni berib borishadi. Va muhim tomoni, to'liq gruppa vaqtiga chiqishiga yoki mehmonxona, restoranlarda muammo bo'ladigan bo'lsa, til bilan yoki tushunmovchilik bo'ladigan bo'lsa, to'liq bizning gidlarimiz, yo'lboshchilarimiz nazorat qilib, yordam berib, bemalol muammolarni yechib borishadi. Va muhim tomoni, siz ota-onangizni bemalol bizning o'zbek gid va yo'lboshchilarimizga topshira olasiz. Bizning transportlarimiz katta va qulay avtobuslarda birgalikda Yevropa bo'ylab sayohat qilamiz. Panorama oynalari orqali shaharlarga yoki borgan joylarni tomosha qilib ketishsa bo'ladi. Va muhim tomoni, biz uzoq yo'nalishga, ya'ni Venadan Innsbruckgacha biz qizil panorama oynali poyezdlarni yo'lga qo'yganmiz. Bemalol Alp tog'larini tomosha qilib, sayohatlarni yanada chiroyli o'tkazishsa bo'ladi. Bizning mehmonxonalarimiz, barcha mehmonxonalarimiz Yevropa standartlariga javob beradigan 3 va 4 yulduzli mehmonxonalar bo'ladi. Bizning turimiz o'zi aktiv, ekskursiyali bo'ladi, lekin biz mehmonxonalarga alohida e'tibor berib, tozaligiga va 2 kishilik qulay mehmonxonalar tanlaganmiz. Menga eng yoqqan tomoni Shveysariyaning Interlaken regionidagi yog'och uychalar juda ham chiroyli atmosferaga ega. To'g'rimizda Tun ko'li, tepamizda Alp tog'lari boshqacha atmosfera beradi. Stressiz sayohat. Yevropa sayohatingizni to'liq biz nazorat qilamiz. Siz shartnoma qilganingizdan boshlab to'liq Yevropaga viza olish, sayohatlarni amalga oshirish, gidlarimizga to'liq mehmonxonalar, ekskursiyalar, restoranlarni to'liq sizga yordam berib, har qanaqa muammo chiqadigan bo'lsa, to'liq bizning gidlarimiz yordam beradi va Toshkent aeroportiga kelguningizcha biz to'liq o'zimizni nazorat qilib, sizga yordam berib boramiz. Har qanaqa muammoda yechim topib beramiz nasib bo'lsa. Va bu barchasi bizlar eng yuqori sifatda bo'lishi uchun amalga oshirilgan. Bu turimiz kimlar uchun? Odatda turimizni er-xotinlarga tavsiya qilamiz. Aynan ayolingiz bilan Yevropaning romantik shaharlariga sayohat qilishingiz boshqacha vibe beradi. Yoki-da ota-onangizga sovg'a qilishingizni tavsiya qilamiz. Sababi ko'plab yosh kattalar aynan Yevropaga sayohat qilishni orzu qilishgan va aynan bu sayohat barcha Yevropani bittada sayohat qilishga yordam beradi. Bu turimiz aktiv, ya'ni yangi joylar kashf qilinadi, bemalol dunyoning mo'jizalarini tomosha qilib kela olishadi. Yoki-da sokin Shveysariyaning tabiatlarida bemalol o'tirib, pikniklar qilib, asablar tinchlanib, yanada odamlar yosharib kelishadi. Ota-onangizga tavsiya qilamiz, albatta bu turimizni sovg'a qiling.
Umumiy Yevropaga sayohat qilib kelish xarajatlari 3,5 ming dollar orasida bo'ladi. Buning ichiga nimalar kiradi desangiz, bizani 2000 dollarlik turimiz. Buning ichida gidlar, ekskursiyalar, mehmonxona, avtobuslar, barcha kiradigan joylar kiritilgan bo'ladi. Bundan tashqari, turimizdan tashqari sizda aviabilet xarajatlari bo'ladi. Odatda 800 dollardan 1000 dollar orasida amalga oshiriladi. Elchixona to'lovi 1,5 million so'm orasida bo'ladi va obed o'zingizga taxminan 300 dollar olsangiz, nasib bo'lsa Yevropada bemalol yetadi. Qolgan qismi albatta shopping uchun o'zingizga olsangiz bo'ladi. Bu barchasi shunda bir kishiga 3,5 ming dollar orasida bo'lyapti. Va biza turimizga bonus qilib, nasib bo'lsa sizga Shvetsariyaning eng mashhur Lind shokolad fabrikasiga ekskursiya qo'shib berganmiz. Shvetsariya shokoladlarini tatib ko'rib, ularning tarixini o'rganib kela olasiz. Va albatta Venadan Innsbruckgacha bo'lgan panorama oynali qizil poyezdlarimizni ham tekinga shu turimizga bonus qilib berganmiz. Klassik turimizda har oy aprel oyidan boshlab bahor, yoz va oktyabr oyigacha har bitta oyda bitta amalga oshiriladi. Turimizga yozilish uchun pastdagi turga yozilish tugmasiga bosib, telefon raqamingizni qoldirsangiz, nasib bo'lsa operatorlarimiz aloqaga chiqadi va Yevropada ko'rishguncha